Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Demak, bugungi taqdimotimiz turizm va mehmonxona xo'jaligi menejment fanidan tayyorlangan mavzumiz turizm va mehmonxona tashkilotlari boshqaruvida nazorat. Turizm va mehmonxona tashkilotlari boshqaruvi nazorat fanidan rejalar. Demak, 3 ta rejadan tashkil topgan. Bular turizm va mehmonxona sohasi menejmentida nazorat funksiyasi tushunchasi, mehmonxona xo'jaliklarini samarali boshqarishda nazoratning dolzarbligi va eng oxirgi reja turistik korxonalarni nazorat tizimi tashkil etish va kibernetik xalqa haqida tushuncha beriladi. Birinchi rejada to'xtaladigan bo'lsak, avvalambor boshqaruv funksiyasi tushunchasiga ta'rif bersak. Boshqaruv funksiyasi deganda u yoki bu obyektni boshqarishga oid aniq vazifalar hal etishga qaratilgan bir turdagi ishlar majmuasi tushuniladi. Demak, boshqaruv muayyan funksiyalar orqali amalga oshiriladi. G'arb menejmentining bugungi zamonaviy nazariyasi boshqaruv funksiyalarini turkumlashda eng avvalo uning quyidagi asosiy funksiyalariga ustuvorlik beradi. Rejalashtirish, tashkil etish, tartibga solish va muvofiqlashtirish, nazorat, rag'batlantirish. Bu funksiyalar boshqaruvning barcha bo'g'inlarida va hamma bosqichlarida quyidagi ishchilikda amalga oshiriladi. Demak, chizmada ko'rib turganimizdek, boshqaruv funksiyalari eng avvalo rejalashtirishdan tashkil topadi. Ikkinchisi tashkillashtirish. Uchinchisi tartibga solish va muvofiqlashtirish, nazorat. Rag'batlantirish yoki ba'zi bir g'arb kitoblarida olimlarda aytadilarki, rag'batlantirish bu motivatsiya bilan tenglashtiriladi. Lekin motivatsiya rag'batlantirishga qaraganda kengroq tushuncha hisoblanadi. Buni biz oldingi mavzularda o'tganmiz, demak buni batafsil to'xtalmaymiz. Rejalashtirish bu nima? Har qanday mehmonxona turistik tashkilot birinchi o'z faoliyatini rejalashtirishdan boshlaydi. Ya'niki mehmonxonada qancha sayyoh kelishi kutilyapti. Ularga qanday xizmatlar taklif etiladi? Bir yilda qancha miqdordagi byudjet demak reja qilib olingan. Ikkinchisi, mana shu rejadagi maqsadlarga erishish uchun kim qanday funksiyalarni bajaradi? Bu oliy bo'g'indan boshlab o'rta va quyi bo'g'inlardagi rahbar, supervisorlar, menejerlarning demak lavozim vazifalardan kelib chiqadi. Ya'ni kim qaysi faoliyatga javobgar, kim qaysi vakolatlarga ega. Va uchinchisi tartibga solish va muvofiqlashtirish. Endi rahbariyat tomonidan pastki qismlarda faoliyatni tartibga solib turadi. Va to'rtinchisi bu nazorat, ya'ni rejalashtirilgan ishlar tashkillashtirildi, u tartibga solib muvofiqlashtirib borildi. Endi o'sha rejalashtirilgan maqsadlarga erishildimi yoki yo'qmi? Demak, o'sha haqida biror fikrga kelish hisoblanadi. Chizmadan ko'rinib turibdiki, boshqaruv huquqiy, texnik yoki strategik darajada bo'lishidan qat'iy nazar, rejalashtirishdan o'sha nazorat bilan tugaydi. Endi nazorat tushunchasiga batafsil tushuncha bersak, demak, mavzumiz boshqaruvda nazorat funksiyasi hisoblanganligi uchun bizlar haligi 5 ta funksiyadan nazorat funksiyasiga batafsil to'xtalamiz. Shey Sharif Xo'jayev yo Abdullayevlarning fikriga ko'ra, nazorat funksiyasining maqsadi tutib olish, aybini ochish, ilintirish emas, balki boshqaruv obyektida sodir bo'layotgan jarayonlarni hisobga olish, tekshirish, tahlil qilish va ma'lum tartibda bu obyekt faoliyatini o'z vaqtida so'zlab turishdir. Nazorat o'rnatilgan me'yoriy hujjatlardan, rejalardan, og'ishlardan joyi, vaqti va sababi va xususiyatlarni aniqlash imkonini beradi. Demak, tushunib turibmizki, nazorat funksiyasi bu qaysidir bir xatolik qilinganligini aniqlash, unga chora ko'rish, jazolash nuqtai nazardan emas, ya'niki aniqlangan kamchilikni bartaraf etish choralarini ko'rish hisoblanyapti. Demak, nazorat qilayotgan kishi o'zi o'rganayotgan soha bo'yicha mutaxassis bo'lishi talab etiladi va mutaxassis bo'lgandan keyin
uni o'sha xatolikni amalga oshirgan xodimga nisbatan o'rgatish, uni tajribasini orttirish bo'yicha demak bir qancha tajribalarga, bilimlarga, ko'nikmalarga ega bo'lish kerak ekan. Ta'sirchan nazorat tashkil qilish har bir rahbarning funksional ishidir. Olimlar va o'z fikrlarini xulosalab, muntazam nazorat yo'q joyda yuksak kirovat natijalarga erishib bo'lmaydi degan fikrni aytishadi. Oliy darajadagi ijrochi rahbarlar nuqtai nazaridan strategik nazorat funksiyasi bu shunday tizimki, kompaniya o'z oldiga qo'ygan maqsadga erishishdagi o'sishga korxona strategiyasi mosligini bog'lashga yordam beradi. Yuqori bo'g'imdagi menejerlar quyidagi bir nechta muhim funksiyalar uchun nazorat tizimlaridan foydalanadi. Masalan, mehmonxona miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, eng boshida mehmonxona direktori, uning demak birinchi o'rinbosari, generalni menejerlar aytadigan bo'lsak, undan keyin ikkinchi darajadagi menejerlar, bular front office menejer, food and beverage menejerlari, ovqatlantirish restoran menejerlari, moliyaviy menejerlar, xonalar fondi menejer va o'quv menejerlar demak faoliyat yuritadi. Keling, nazorat tizimlaridan nima uchun foydalanishi maqsadlarini ko'rsak. Birinchisi, o'zgarishga qarshiliklarni yengish. Yangi strategik vazifalarni yetkazish. Strategik tashabbuslarga davomiy e'tibor beriladiganligiga ishonch hosil qilish. Qabul qilib bo'ladigan strategik xulq-atvorga chegaralar o'rnatish. Strategik noaniqliklar bo'yicha muhokama va munozaralar o'tishni rag'batlantirish. Nazorat turlarini agar ko'rib chiqadigan bo'lsak, g'arb adabiyotlarida, xususan management, mehmonxona industriyasi management kitobida Clayton Borough, Tom Powers'lar quyidagi fikrlarni aytadi. Feedback nazorat menejerga tashkiliy faoliyatlar natijalariga aloqador ma'lumotlar bilan ta'minlaydi. Aynan feedback nazorat yordamida menejer maqsad belgilaydi va ma'lum vaqt o'tgan oldin belgilangan maqsadga qanchalik erishilganligini baholaydi. Ya'ni feedback bu fikr mulohaza. Biror bir kelinki mana mehmonlarni qabul qilish, joylashtirish jarayoni bo'ladigan bo'lsa, shu jarayonni front office menejerning o'zi kuzatib o'tiradi va o'sha kuzatuv natijasida mehmonlarning o'zidan, ya'ni qabul qilish jarayoni qanday bo'ldi, ma'qul bo'ldimi, qayerlarda muammolar bo'ldi, xodimlarning muomalasi qanday bo'ldi, mana shular bo'yicha ulardan fikr mulohazalarini eshitishi yoki qandaydir bir anketa so'rovlari vositasida muayyan ma'lumotlarga ega bo'lishi mumkin. Fit forward nazorat korxona hissadorlari va muhitga asoslanib, ichki va tashqi muhitdagi o'zgarishlarni aniqlashga ko'maklashadi. Shuningdek, boshqaruvdagi nazoratlar byurokratik, klan, ya'ni urug' va jarayon nazoratlariga ham bo'linadi. Byurokratik nazorat tizimi tashkilot a'zolarining xulqini yo'naltiruvchi qoidalar, jarayonlar va korxona siyosatidan iborat. Agar xodim mehnat jarayonida biror bir muammo yoki qiyinchilikka duch kelsa, bunda shu muammoni xodim mustaqil bartaraf etishi uchun korxona strategiyasidan chiqmagan holda biror bir qoida yoki jarayon joriy etiladi. Chunki qoidalar va jarayonlar batafsillashgan faoliyatni belgilab beradi. Ular maxsus vaziyatlarga mos hisoblanadi. Siyosat faoliyatga eng umumiy bo'lgan yo'l boshchidir. Ba'zi siyosatlar keng shartlarda namoyon bo'ladi va korxonaning majburiyatlarini bosh tamoyillarga bog'laydi. Ular xulq-atvorni korxona majburiyatini faoliyatga aylantirish uchun zarur bo'lgan jarayonlarni umumiy ma'noda yo'naltirib boradi. Masalan, teng imkoniyatlar yaratilgan ish beruvchi. Boshqa siyosatlar ancha aniqroqdir. Masalan, inson resurslari siyosati qaysi xodimlar trening dasturlari uchun layoqatli ekanligini yoki qanday xodimlar huquqiga nisbatan intizomiy chora ko'rilishini aniqlashtiradi. Marketing siyosati qaysi maqsadli xaridorlarga ustuvorlik berilishini aniqlashtirishi mumkin. Hamda operatsion siyosat qanday shartlar asosida ta'minotlar tartibi rad etilishini tavsiflashi mumkin. Masalan, Hilton mehmonxona siyosatini olib qaraydigan bo'lsak, u yerda har bir xodim faoliyat yuritgan mehmonxona faoliyatini har bir xodim mijozlardan 100 dollar va undan ortiq miqdorda agar choychaqa olsa, demak bu
bevosita poraxo'rlikka tenglashtiriladi va bunga qarshi demak ular siyosat ishlab chiqqan hisoblanadi. Va Hilton mehmonxonasida siyosatda mijozlar demak talabiga yo'q deyish qat'iyan taqiqlanadi. Ya'ni ular qanaydir muammo bilan murojaat etsalar, demak yo'q deyish to'g'ridan-to'g'ri deyish taqiqlangan. Demak uning o'sha talabini ijobiy hal etish demak bu kompaniyaning siyosatida aks etgan. Kundalik faoliyatlar nazorat qilish uchun zarur bo'lgan jarayonlar va siyosatlardan foydalaniladigan kompaniyalar, masalan, chek taqdimnomasi, narx belgilash, ta'mirlash ishlari va mijozlarga servis ko'rsatish barchasi bir vaqtda amalga oshadigan nazoratning shaklida va barqaror faoliyatni ta'minlashga mo'ljallangan. Urug' aymoq nazorati, ya'ni klan nazorati deb aytdik, ijtimoiylashish jarayonlariga asoslanadi va shu orqali xodim qadriyatlar, qobiliyatlar va mehmonxona kutgan xulqni hurmat qiladi. Demak, urug' aymoq nazorati, masalan, byurokratik nazorat bu rasmiy nazorat sifatida qaratilsa, ya'ni kim byurokratik nazorat bu qandaydir bir mehmonxonaning yurish-turish tartib-qoida nizomlarida, uning siyosatida qandaydir hujjatlarda aks etgan bo'lsa, urug' aymoq nazorati bu xuddiki bir yozilmagan qonunlardek o'sha kompaniyada faoliyat yuritayotgan guruhlar, jamiyat a'zolari qabul qilgan xulq hisoblanadi. Demak, bu norasmiy xulq-atvor. Ijtimoiylashuv tashkilot a'zolariga voqealarga umumiy qadriyatlar va taxminlarni qabul qilish orqali bir xil ko'z bilan qarashga moyil qiladi va bu ularning qarashlarini shakllantiradi. Ijtimoiylashuv jarayonlari mavjud xodimlar uchun intensiv treninglar, ustoz-shogird munosabatlari va rolli modellar va qadriyatlar missiyalarini bilan birga rasmiy tashkilot aloqalari shaklini oladi. Demak, biz urug' aymoq nazorati bu albatta ijtimoiylashuvni talab qiladi. Ijtimoiylashish esa qandaydir bir jarayonlar bilan amalga oshiriladi. Masalan, intensiv treninglar. Hammamiz demak kompaniya xodimlari treninglarga qatnashadi. Kimdir qandaydir bir rollarni bajarishi mumkin. Ustoz-shogird munosabatlarida esa o'sha shogird ustozidan ko'p yillik tajriba o'rtirib mehmonxonada anchagina ishlagan o'sha xodimdan qandaydir bir ish yuritishning sir-asrorlarini o'rganish mumkin. Bu ham qandaydir ijtimoiylashishga yordam beradi. Rolli modellar, qadriyatlar, ular ham shularga misol bo'la oladi. O'zlarining madaniyat va etikasini yaratishni, saqlab qolishni, o'zgartirishni istagan korxonalar rasmiy va norasmiy moslashuv dasturlarini, ustoz-shogird dasturlarini, mukammal tanlov jarayonlari, qobiliyat va munosabat o'rnatish va tashkilot qadriyatlariga vafodorlikni singdiruvchi boshqa ijtimoiylashtirish usullarini foydalanishi mumkin. Kompaniya muhim deb topgan xulq-atvorni aniqlash birinchi qadam hisoblanadi. So'ng ularni tanlab olish, kasbga moslashtirish va trening jarayonlarida ularga urg'u berishdir. Ba'zi firmalar xodimlarni o'zlarida qaror topgan personal ishga oid qadriyatlarga qarab tanlab olinadi. Boshqalari esa yosh xodimlarni ishga yollashni, keyin esa tashkilot madaniyatini qo'llab-quvvatlovchi talab etiladigan qadriyatlarga tomon ijtimoiylashishni afzal biladi. Har ikkala holatda inson resurslarini boshqarish tizimlari tashkilot xulq-atvorini nazorat qilishda muhim rol o'ynaydi. Simpson House in mehmonxonasida urug' nazoratining o'sha amaliy jihatini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda mana bunda Simpson House mehmonxonasining bosh direktori Santa Barbarada joylashgan nonushta va to'shak tipidagi mehmonxona bo'lib, u tushunish, xodimlarning o'zaro kommunikatsiyalarini va o'z-o'zini tushunish hamda o'z qadrini oshirishni ta'minlovchi trening modullarini yaratib, ijtimoiylashish kuchiga katta e'tibor qaratadi. Demak, Simpson House inda birinchidan xodimlar o'zaro munosabatlarida va o'z-o'zini tushunishi va o'z-o'ziga hurmatini oshiruvchi trening modullarini yaratish orqali ijtimoiylashishga demak haqiqatda e'tibor qaratar ekan. U mehmonxona falsafasini quyidagicha izohlaydi. Darssiz, benuqson, muloyim xizmat faqatgina o'zi va o'zi bajarayotgan ish haqida ijobiy fikr ega bo'lgan, o'zining
özünün kompetensiyaları ile motivasyonlanan ve şahsi burçsiga ega bo'lganlar tomonidan taqdim etiladi. Demak, qachonki odam ijtimoiylashadi, qachon u demak benuqson xizmat ko'rsatadi, qachonki u o'zi bajarayotgan ishini hurmat qilsa, o'zini hurmat qilgandagina demak amalda oshar ekan. Va albatta shaxsiy burç ham e'tiborga olinadi. Jarayon nazorati. Jarayon nazorati tashkiliy jarayonlarni nazorat qilish uchun bevosita fikr mulohazadan foydalanadi. Masalan, havo kemasidagi navigatsiya qurilmasi ichida o'rnatilgan xavfni ogohlantirish tizimi, agar havo kemasi belgilangan balandlikdan tushib ketsa, bu holat haqida uchuvchini ogohlantiradi. Tizim faqatgina uchuvchini uchishning belgilangan chegarasidan necha marta pastlagan haqida fikr bermaydi. Umumiy fikr mulohaza ma'lumoti boshqa maqsadlardan foydali bo'lishi mumkin. Masalan, yangi navigatsiya tizimini yaratish uchun foydali bo'ladi, ammo uchuvchining o'zi uchun foydali bo'lmasligi mumkin. Biznes muhitida real vaqtdagi fikr mulohaza foydali bo'lishi mumkin. Boshqa holatlar esa kamchilik. Masalan, xizmat ko'rsatish muhitida real vaqtdagi nazorat foydali bo'lishi mumkin. Hilton mehmonxona nazorat tizimiga kelsak, biz bu mehmonxonaning qanchalik nazorat tizimiga asoslanishini ko'rishimiz mumkin. Hilton mehmonxonasi alohida jarayon nazoratiga asoslanadi. Hilton holat, mo'ljal, taklif, ya'ni situation, target, proposal deb nomlangan davomiy rivojlanish jarayonini yaratdi. Holat, mo'ljal, taklif ma'lumotini oladi va muammoni hal etishga zarur bo'lgan choralarni aniqlashga yordam beradi. Muvozanatlashgan natijalar kartasi, mijozlar mulohazalari kartasida past natijalarni ko'rsatdi. Hisobotni o'rganish natijasida shu narsa aniqlandiki, hammom jihozlari natijalar kartasining hozir tuzatilsin kvadrantiga tushgan. Mehnat jamoasi a'zolari bu holatni suvning bosimi pastligida alqissa infratuzilma muammosi deb o'ylashdi. Ammo jarayon jamoasi muammoni o'rgandi va dush jo'mragini ajratgandan keyin muammo aniq bo'ldi. Jamoa jo'mragidagi suvni tejash uchun mo'ljallangan vositani olib tashlagandan so'ng jo'mragidagi suvning bosimi yana oshdi, tabiiyki mijozning qoniqishi ham oshgan. Demak, jarayon nazorati bu muayyan bir muammo, aniqlangan muammo ajratib olinadi va shu muammoning sababi nima keltirib chiqarilganligi aniqlanadi va shundan keyin o'sha muammo aniqlangan sabab bartaraf etiladi. Amerikalik olimlar Clayton Burroughs va Tom Powerslarning nazorat haqidagi qarashlari M. Sharif Xo'jayevlarning fikriga hamohangdir. Xorijiy olimlarning fikricha, nazorat bu eng avvalo menejer va supervisorlar ishi bo'lib, faoliyat mehnat natijalarini standartlar, me'yorlarga nisbatan solishtirish, zaruriy mehnat natijasiga nisbatan farqlarni yoki nomuvofiqliklarni aniqlash hamda tuzatuvchi choralarni ko'rishdan iborat. Nazorat ta'sir ko'rsatadi va boshqa funksiyalar bilan ta'sir etiladi ham. Masalan, rejalashtirish natijasi bo'lgan standartlar mehnat natijasini o'lchash usulisiz, ma'nosiz hisoblanadi. Shunchaki mehnat natijasini aks ettirgan raqamlar ham xohlangan natijalar g'oyasi bo'lmasa mantiqsiz hisoblanadi. Shunga o'xshash tashkil etishning asosiy vazifasi natijalar uchun javobgarlarni belgilash hisoblanadi. Agarda qaysidir faoliyat xatoligini ko'rsatuvchi o'lchov bo'lsa, lekin bu muammoni bartaraf etish uchun mas'ul kishi ekanligini ko'rsatuvchi vosita bo'lmasa, nazorat maqsadini boshi bel ko'chaga kirgizib qo'yadi. Mehmonxona xo'jaligida xodimlarni boshqarish fanidan ma'lumki, to'g'ri xodimlarni ishga yollash, unumdorlikni ta'minlashda muhim sanaladi va ish haqqi xarajatlari mo'ljalini va xodimlarni rejalashtirish nazorat qilishning asosiy hisoblanadi. Nazorat tizimi mehnat natijasini o'lchash va rivojlantirishlarni amalga oshirish uchun kattaroq rejaning bir qismi hisoblanadi. Agar nazorat tizimi raqamlardan boshqa narsani ko'rsatmasa, nazorat tizimi foydasiz hisoblanadi. Kibernetika so'zi qadimiy grekcha so'zidan olingan bo'lib, kema shturmani degan ma'noni anglatadi. Qadimiy davrlarda shturmanlar kemani ufqning biror nuqtasiga qarab yo'naltirgan. Agar kemaning kursi chapga keskin burilsa, shturman kema rulini o'nga burib, to'g'ri yo'nalishda harakatlangan. Demak, bilganimizdek, biz hozir 3-chi reja, ya'ni kibernetika halqasi haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Zamonaviy menejmentda nazorat tizimlari shturman faoliyatiga o'xshagan vazifani bajaradi. Mehnat faoliyati rivojlanishi bilan rivojlanish haqidagi axborotlar yig'iladi va boshqaruvga qulay shaklda taqdim etiladi.
Agar boshqaruv ovqat xarajatlari mo'ljal doirasida bo'lsa, u e'tiborni boshqa muammolarga qaratadi. Agar tezkor holatda bo'lsa, bunda men vaziyatni yumshatish uchun bartaraf etish choralarini ko'radi. Xuddi shturman qayiq shturvalini terakli tomonga burgani kabi. Demak, bilganimizdek, nazorat funksiyasi bu faqatgina oliy rahbariyatning vazifasi bo'lmagandek, har bir bo'g'in o'zining faoliyatini yoki o'zining qo'l ostidagi xodimlar faoliyatini nazorat qilib boradi. Albatta, oliy rahbariyat bu kompaniyaning strategik ahamiyatiga molik masalalar bo'yicha nazoratni amalga oshirsa, quyi bo'g'inlar esa o'zining o'sha har kungidagi funksional vazifalardan kelib chiqib nazoratni amalga oshiradi. Cybernetic loop, ya'ni kibernetik halqa atamasini tahlil etadigan bo'lsak, unda kibernetikaning halqa bilan birga qo'llanilishi jarayon davom etganligidandir. Demak, nazorat bu bir martalik emas, bu doimiy amalga oshiriladigan holat va har bir aniqlangan muammo demak yechimi taklif etiladi va yana o'sha faoliyat yana nazorat qilinadi. Shu bilan demak to'xtovsiz amalga oshiriladigan jarayon hisoblanadi. Ya'ni faoliyatlar o'zgarmas tarzda ro'y beraveradi. Hamma faoliyat haqidagi axborot doimiy tarzda boshqaruvga yetkazilishi kerak. Shu orqali boshqaruv jarayoni to'g'ri borayotganligi yoki tegishli tadbirlar ko'rish kerak ekanligini aniqlashtiradi. Demak, biz hozir ko'rayotgan chizmada yuqorida aytilgan fikrlarning chizma shakli berilyapti. Demak, mana faoliyat nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, bu mehmonxona administratorining online yoki telefon vositasida yoki to'g'ridan to'g'ri bevosita mehmondan xonalarni band qilish jarayoni, restoranda u yoki bu buyurtmani qabul qilish jarayoni, housekeeping bo'limida xonalarni tozalash ketma-ketligi texnologiyalarini olib qaraydigan bo'lsak, mana shu jarayonlar to'g'ri amalga oshyaptimi? Agar ha javob bo'lsa, demak shu holatda davom ettirish kerak. Demak, o'sha xona oqsochi mehmonxona tomonidan belgilangan talablardan kelib standartlarga asosan xonalar tozalayaptimi? Demak shu holatda davom etish kerak. Agarki mehmonxona xonalarini tozalashda aytaylikki qandaydir kamchiliklar yuzaga kelayotgan bo'lsa, masalan xonada o'sha qandaydir bir hidlar bo'lishi yoki xonadagi chiqindi uchun mo'ljallangan demak chelakning kir holatda bo'lishi, boshqaruv pultidagi o'sha batareyalar quvvati o'tirgan bo'lsa va o'kazolar. Bular hammasi muammolar hisoblanadi va bularni tuzatish chorasini ko'rish kerak. Demak, xonani havosi demak toza bo'lmasa, demak tozalash o'sha havoni tozalaydigan vositalarni qo'llash. Agar chelak axlatdan tozalanmagan bo'lsa, demak unga nisbatan o'sha xona oqsochiga bu borada demak tushuntirish kerak, zarur hisoblanadi. Nazorat qilish shuningdek moliyaviy va menejerlik hisob kitoblari ham bo'lishi mumkin. Demak, o'zi biz yuqorida ko'rgan nazoratlar bular menejerlik nazoratlari hisoblanadi. Bu faoliyat natijalari qaratilgan. Biz ko'rayotgan nazoratlar esa moliyaviy, ya'ni kim raqamlarda mehmonxonaning daromadi, demak qandaydir xonalar sotuvdan tushgan daromadlar, ijaraga qandaydir agar vositalar bo'lsa ijaraga bergan hisobdan tushgan daromadlar va hokazolar bo'ladi. Nazorat qilishning moliyaviy hisob kitobida korxona aktiv va passivlari, majburiyatlari, moliyaviy natijalar ko'rsatkichlari tahlil qilinsa, menejerlik hisob kitobida aslan yillik byudjet, ish haqqi, oziq-ovqat, ichimliklar, qandaydir miqdordagi siniq idishlar, choyshablar, sochiqlar hisobdan chiqarish misol bo'la oladi. Biz mehmonxonadagi savdo hajmlari yoki konalarning o'rtacha narxi, bandlik darajasi, mehnat unumdorligi va samaradorlik ko'rsatkichlari bilan ham nazorat qilishimiz mumkin. Masalan, RevPAR, ya'ni ki Revenue Per Average Room. Har bir xonaga to'g'ri keladigan daromad hajmi yoki boshqacha qilib aytganda, muayyan daromadda olingan daromadda har bir xona o'rtacha hisobda qancha miqdorda ulush qo'shganini ko'rishimiz
ko'rish imkonini beradi. Masalan, mehmonxona bir yilda xonalarning sotilishi hisobidan 120 ming AQSh dollari hisobida daromad qildi. Xonalar soni esa 20 tani tashkil etsin deb faraz qilsak, demak har demak bir yil mobaynida o'rtacha xonaning narxi 17 dollarni tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu holatni kuzatgan sotish va marketing bo'limi keyingi yillarda 17 dollar emas, balki o'rtacha xonalarning narxini 20 dollar tashkil etishini rejalashtiradi va o'sha 20 dollar tashkil etish uchun, demak, bu reklama faoliyatlari, qanaqadir PR tadbirlari, chegirmalar, aksiyalarni, demak, dasturlarni yaratishi mumkin. Adere, yani average daily rate, bir kunlik xona narxi jami sotilgan xonalar narxining sotilgan xonalar soniga nisbatiga bo'lish orqali aniqlanadi. Mehmonxona xonalarining yuklanish darajasini aniqlash uchun band bo'lgan xonalar sonini mavjud xonalar soni nisbatini 100 ga ko'paytirib hisoblashimiz mumkin. Bu orqali biz bir tomondan mehmonxona yuklanish darajasi va xonalarning bandlik darajasini oshirish uchun marketing choralarini ko'rishimiz mumkin bo'lsa, boshqa tomondan band bo'lgan xonalar keltiradigan daromadning mehmonxona xarajatlarini qoplash imkoniyati baholanadi. Biz nazorat tizimlari haqidagi fikrlarimizni xulosa qilsak, unda uning 4 xarakter xususiyatlarini keltirishimiz mumkin. Nazorat tizimlari davomiy jarayon. Ma'lumotlar doimiy yig'ib boriladi, tahlil etilib, zarur bo'lsa kerakli tadbirlar ko'riladi. Demak, management uchun asosiy vosita, demak, uning demak asosiy kerakli bo'lgan unsuri uning ma'lumot va ma'lumot albatta doimiy yig'ib borilishi kerak. U moliyaviy bo'lishi mumkin. U demak mehmonxonada faoliyat yuritayotgan xodimlarning mehnat stajlari, ularning tajribalari, ularning nima qandaydir bir ko'nikmalari, bilimlari bo'lishi mumkin. Hisobotlar o'z vaqti ta'minlanishi lozim. Demak, shu ma'lumotlar hisobot tarzida bo'ladigan bo'lsa, ular rahbariyatga kerakli bo'linmalarda o'z vaqtida yetkazilishi kerak hisoblanadi. Demak, agar hisobotlar o'z vaqtida yetkazilmasa, demak, o'sha yuzaga kelgan muammoga kechroq e'tibor qaratiladi va u kichik muammo katta muammoga aylanib ketishi mumkin. Xuddi shu ma'noda rahbariyat kerakli qarorni qabul qilish uchun unga demak yetarlicha ma'lumot va o'z vaqtida yetib kelishi kerak. Uchinchisi, nazorat ayrim masalalarga qaratiladi hamda muammo aniqlanmaguncha hech qanday chora ko'rilmaydi. Demak, nazorat, demak, umumiy nazorat doimiy tarzda tashkil etiladi, lekinki aniq agar biror bir muammoni o'z vaqtida hal etish qaratiladigan bo'lsa, nazorat aynan o'sha muammolik demak qismga qaratilishi kerak hisoblanadi. To'rtinchisi, nazorat faoliyatga qaratilgan, ya'ni menejer mavjud muammoga oldini olish choralarini ko'rmasdan hech qaysi jarayon nazorat qilinmaydi. Ya'ni kim nazorat shunchaki nazorat uchun bo'ladigan bo'lsa yoki boshqacha qilib aytganda, nazorat bu faqat raqamlarni yig'ish, nazorat bu muammolarni hal etish bilan kifoyalansa, lekin muammoni yechish choralarini ishlab chiqib, muammoni yechimini taklif etmasa, demak bu nazorat o'zining funksiyasini to'liq bajarmas ekan. Bugunga demak mavzumiz shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.